Statistik ma'lumotlariga qaraganda, har kuni ochlikdan sayyoramizda 22 ta yosh bolalar bu olamni tark etar ekan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videorolikida sizning e'tiboringizga Iroqlik yetim bolalar taqdiri nomli urush asoratlarini foto albomi orqali butun dunyoga dong taratgan foto muxbir Ali Arkadiyning shu nomli, ya'ni Iroqlik yetim bolalar nomli foto albomini sizga taqdim qiladi. 8 noyabr xalqaro bolalarning yetim bolalar kuni sifatida e'tirof etiladi va shunday qabul qilingan. Urush hech qachon hech bir mamlakat fuqarosiga yaxshi bir hayot taqdim qilgan emas. Bunga tarix guvoh. Endi faktni aytamiz. Yer yuzida yashayotgan insonlarning 34% uyi yo'qlarini, ya'ni boshpanasizlarni, bolalarni tashkil etadi. So'nggi statistik ma'lumotlarga qaraganda yer yuzida 210 million ta yetim bola hayot kechiradi. Bu ko'rsatkich hamma uchun o'ziga xoslikni talab qiladi. Sababi ruhan nosog'lom bolalar aynan yetim bolalar orasidan kelib chiqishini alohida ta'kidlash lozim. Dunyo mamlakatlari bo'yicha eng ko'p yetim bolalar qayd etiladigan mamlakat bu hozirgi kunda Iroq sanaladi. Ushbu mamlakatda yetim bolalar soni mamlakatni dunyo miqyosida dunyo siyosatini tushunmay xohlagancha aqlsizlikka qo'l urishga undab qo'yadi. Dunyo mamlakatlari ichida eng tinch va yetim bolalar bo'yicha kam sonlikni tashkil qiladigan mamlakat bu Italiya sanalib, Italiyada eslab qo'ying, yetimxonalar yoki bolalar uyi yo'q. Bu mamlakat shunday tuzumga moslashgan. Iroqdagi urushdan keyin son jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, 11700 ta yosh bola ko'chada qolib ketdi. To'g'ri, urush shu kungacha hech bir millatga yaxshilik olib kelgan emas. Biroq, hozir biz yuqorida aytgan ko'rsatkichimiz mutlaqo boshqa bir tizimni tashkil etib, son jihatdan hatto Eron Ahamoniy podshosi Kir 2 davrida ham bunchalik yetim bola ko'chada qolgan emas. Shu sabab bugun turfa olam sizning e'tiboringizga shu qadar ta'sirli va o'ziga xos videorolikni taqdim etishga qaror qildi. Turfa olamda qoling, yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda.